Assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan men FF Botmen bo'laman va bolalar sizlar bilan bugun har doimgidek yana Inosh obunachim bilan men yana birga bir o'ynab ko'raman. Nimagadir zerikib ketdim. FF Fayko ham kirmay ketganiga ancha bo'ldi. Shuning uchun faqatgina Inosh Yuska bilan videolar chiqyapti bolalar. Yaqin orada Faykoni kuzatayotganlar Faykoni ham qo'yamiz. Oppa! Inosh bilan nimagadir qachon uchmadi va men Yumpida yana qachon uchmadi. Stanka qo'yib qochmoqchi edi, ammo otishga ulgurdim bolalar. Yana mavzuga qaytsak bolalar. FF Fayko hozirchalik nimagadir kirmay qo'ydi. Qachondir kirishni boshlaydi va biz hammamiz birga o'ynaymiz bolalar. Iltimos sizlardan bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos, men obunachilarim kam bo'lsa ham men ham harakat qilib, mana qizlar qilsa bitta ko'payib ketadi-yu bolalar. Men ham bitta ko'paytirish uchun bitta harakat qilyapman-da bolalar. Birinchi marta bu YouTube kanaliga qo'yilgan videolarim. Birinchisi Moskvaga yangi YouTuberman-da bolalar. Yordam berib olsanglar yaxshi bolalar. To'g'ri, meni bot deyman sizlarni oldinglar, lekin nima bo'lsa ham bolalar o'ynashga harakat qilyapman-ku. Shunchaki harakatim qadrlanglar bolalar. Jonikam. Oy oy oy, Inosh 142 26 man qilibdi. Va Deagleda mendan shot bo'ldi. 3-0 ketyapti. Inoshdan comeback kutib qolamizmi deyman-da. Aha, Inosh comeback qilishi mumkin. Oy Inosh, hop, hoppa. Bir tezlik bilan boramiz va orqasidan yo'q tegmadi. Tegmayapti bolalar. Bolalar Deagleda hozir o'ldim va keyingisini olishga harakat qilamiz. Inosh Yuska. Bolalar profil qanday chiqibdi? Profilni yangi qilib oldim mana. Bilmadim qanaqa, lekin shu profil qo'ygim keldi bolalar. SNS bos, buni qizilni bilganlar biladi. Qora qizildagisi bor. Hozir shu uni qildim. Iya, Inosh Yuska qilayotgan paytim otib qo'yibdi. Mayli. U yurishlardan. Inosh Yuskaning kiyimiga baho beringlar bolalar. 1dan 10gacha. Inosh Yuska donativ emas, lekin normal o'ynaydi. Agar Steam sniperlik qilish bo'yicha Inosh Yuska menimcha birinchi o'rinda tursa kerak. Chunki men bilan o'ynaydiganlar hozircha kam. Mana shu teshikda hamma narsamizni hal qilamiz deb kelsa. Hozir keyingi shotni Inoshdan ola olamiz. Oy jonim, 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 jonim. 89 yegan. Mo'ljallasa qachon tegmasa ekan, mo'ljallashni bekor qilamiz. Oy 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 oy. Zona kelyapti, zona kelyapti bola, zona kelyapti, zona kelyapti. Bitta jonim kamayib ketdi. Inosh ham joni kam. Jonim вообще kam bolalar. Inosh shu paytda o'lmayotganimga savol bersam, men jonim 20 qolib ketdi. Bolalar просто 5 ga 1 bo'ldi. Hozir biz hamma menimcha hech kim kutilmagan katta zonali keyingi videomizda katta zonali 1ga 1 bo'ladi. Balkim boshqa odamlar kelsa boshqa odamlarni ham qo'shamiz. Ammo stream sniperliklar qilish ham mumkin odamlar. Hozir kiramiz. Unda boshladik. Hozir biz keyingi videoda qilamiz. Bo'pti bolalar, sizlar bilan men FF Botmen bo'ldim. Xayr hammaga.